o'zbekiston respublikasi bosh vaziri lavozimiga tavsiya qilingan abdulla nig'matovich oripov shu yilning o'n uchinchi sentyabrda muvaqqat prezident shavkat mirziyoyev imzolagan farmon bilan bosh vazirning o'rinbosari lavozimiga tasdiqlangan edi oripov ikki ming o'n ikkinchi yili aynan shu lavozimdan telekommunikatsiya sohasidagi korrupsiya janjali ortidan ishdan olingan edi londondagi sharqshunoslik va afrika tadqiqotlari markazining o'zbekiston bo'yicha tahlilchisi alisher ilhomov fikricha poraxo'rlik janjali figurantining hukumatga qaytarilishi va bosh vazir lavozimiga tavsiya qilinishi juda yomon signaldir abdulla oripov ikki ming ikkinchi yil may oyidan to ikki ming to'qqizinchi yilning oktyabrigacha o'zbekiston aloqa va axborotlashtirish agentligining rahbari bo'lib ikki ming to'qqizinchi yildan to ikki ming o'n ikkinchi yilgacha esa o'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari lavozimida ishlagan o'zbekiston marhum prezidentining to'ng'ich qizi gulnora karimovaning chet el shirkatlaridan o'zbekiston telekommunikatsiya bozoriga kirish uchun pora olgani bilan bog'liq janjal ham o'sha paytda kommunikatsiya sohasini nazorat qilgan mulozim oripovning ismi bilan bog'lanadi shvetsiya prokuraturasi apellyatsiya sudga taqdim qilgan telesanyera mas'ul xodimlarining o'zaro yozishmalarida shirkat mas'ullari o'zbekistonda biznes boshlashdan avval gulnora karimova bilan kontakt o'rnatishga uringaniga ishora bor bu yozishmalardan ma'lum bo'lishicha telesanera ijrochisi esko ritkonin o'zbekiston rasmiylari bilan muzokara qilish uchun toshkentga kelishi kerak bo'lgan bunda markaziy osiyoda biznes yuritish tajribasiga ega bo'lgan elden o'zbekiston aloqa va axborotlashtirish agentligining o'sha paytdagi rahbari abdulla oripov bilan uchrashishdan avval gulnora karimova bilan kelishib olish lozimligini maslahat qiladi chunki deb yozadi u o'ta agressiv tip bo'lgan oripov rus investorlari tarafdoridir sobiq rahbariga qo'yilayotgan ayblovlar mazkur shirkatning o'zbekistonda biznes qilish imkoniyati evaziga bu mamlakat prezidentining qizi gulnora karimovaga yuzlab million dollar pora berganiga doir tergov bilan bog'liqdir bu ishni tergov qilgan shvetsiya prokuraturasi korrupsiyaga qarshi kurash boshqarmasi boshlig'i gunnar stetlerning ozodlikka aytishicha telesanera bo'yicha tergov bilan bog'liq jarayon abdulla orifov rahbar bo'lgan davrni qamraydi oripovning imzosini ayni ishga oid juda ko'p hujjatlarda ko'rish mumkin bu ishga xalqaro matbuot nazari tushgan tafsilotlar ortidan ikki ming o'n ikkinchi yilda oripov ishdan olinib ustidan jinoyat ishi ochilgani haqida o'zbekistondagi mahalliy internet nashrlari xabar bergan edi ikki ming o'n uchinchi yilda abdulla oripovga jumladan o'zun robita shirkatiga qo'shimcha retranslyatorlar o'rnatish uchun noqonuniy ruxsatnomalar berganlik aybi qo'yilgan ikki ming o'n uchinchi yilga kelib abdulla oripv ustidan jinoiy ish to'xtatiladi va sobiq mulozim toshkent aloqa institutida oddiy o'qituvchi sifatida yana bosh vazir o'rinbosari qilib tayinlangan ikki ming o'n oltinchi yilning o'n uchinchi sentyabrigacha qadar ishlab yuradi tahlilchi alisher ilhomov ozodlik bilan suhbatda hukumatga qaytarilgan sobiq mulozim o'z vaqtida bir imzo bilan mamlakat xazinasining yillik byudjetini yetti foizi miqdoridagi puldan mahrum qilganligini iddao qiladi o'z vaqtida takiland va svisdorn kabi nomi boru o'zi yo'q afshor shirkatlarga mobil aloqa litsenziyasi berilishini ta'minlagan va pirovardida bu litsenziyalarni real mobil operatorlarga sotib o'zbekiston qonunchiligini qo'pol buzgan mulozim hukumatga qaytarildi oripovning bu qilmishi oqibatida davlat də, xazinasi bir milliard aqsh dollariga yaqin mablag'dan mosuvo bo'ldi bu summa o'zbekiston yillik byudjetining yetti foizini tashkil qiladi yoki sog'liqni saqlashga byudjetdan ajratilgan pulning ellik foizi demakdir bu mulozimni ishiga qayta tiklagan mirziyoyev o'z navbatida bu qilmishlari uchun mas'uliyatni bo'lishadi albatta mirziyoyevning ikki ming o'n ikkinchi yili orif ishdan olingan vaqtda ham bosh vazir bo'lgani bois u shundoq ham bu ish uchun qisman javobgardir mirziyoyev abdulla oripovni ishga tiklagani aqs sudida ko'rilayotgan masalaga xalaqit beradi o'zbekiston hukumati kommunikatsiya shirkatlari tarafidan pora sifatida olinib hozir muzlatilgan bir milliardga yaqin dollarni aqs sudi orqali qaytarib olmoqchi pora oldi berdisida ismi kechgan mulozimning yana bosh vazir o'rinbosari bo'lishi yoki bosh vazir bo'lishi pulni byudjetga qaytarish shansdan kamaytiradi deydi londondagi sharqshunoslik va afrika tadqiqotlari markazining o'zbekiston bo'yicha tahlilchisi alisher ilhomov shu bilan birga ilhomov abdulla oripovning telekommunikatsiya sohasida tajribali mutaxassis ekanligini ham e'tirof qiladi